Hello my lovely friends on the internet. Siz English Club o'z kanaldasiz. Sizlar bilan Shohrux AK kamerada birinchi marta yuzma-yuz. Xo'p, bugun sizlar bilan qisqacha bir mavzu borasida suhbatlashmoqchiman. Bu mavzu ingliz tilini mustaqil ravishda internetdan o'rganish borasida. Aniqroq qilib aytganda, siz o'rganayotgan materiallaringizdan qanday qilib maksimal darajada foyda olib qolish borasida. Xo'p, buni sizlarga 3 ta qoida yoki 3 ta yo'l orqali tushuntirib va o'sha 3 ta yo'lni maslahat sifatida tushuntirib beraman. Bular: repeat, involve, notebook. Mana shu 3 ta yo'l orqali siz o'rganayotgan narsalaringizdan maksimal darajada foyda olib qolishingiz mumkin. Bularni hozir tushuntirib beraman. Xo'p, plus qisqacha o'zim haqimda ham gapirib bermoqchiman, chunki hozirgacha mana shu English Club o'z kanalini yuritib kelar ekanman. Biror marta ham lekin o'zim haqimda gapirmaganman, birorta video darsligimda o'zimni ko'rsatmaganman. Mana shu videoda qisqacha men haqimda bilib olishingiz mumkin. Xo'p, avval qisqacha o'zim haqimda gapirib bersam, men ismim Shaxsiy, Namangan viloyatida tug'ilganman. Hozirda Koreyada Inha universitetida bitiruvchi talaba bo'lib o'qiyman. Mana shu English Club o'z kanalini shuncha vaqtdan beri yuritib kelaman va bu narsa menga boshqacha feeling, ya'ni boshqacha his beradi bu kanalni yuritish, chunki men o'zimga yoqqan, o'zim xohlagan narsani qilyapman va bu narsa boshqalarga ham foydasi tegyapti. Xo'p, bundan juda ham xursandman. Mana shu borasida sizlarga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ya'ni hozirgacha qo'llab-quvvatlab kelganingiz uchun kommentariyalaringizni har doim o'qib boraman. Menimcha o'zim haqimda mana shu yetarlik. Agar sizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, men haqimdami yoki ingliz tilini o'rganish borasidami sizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariyada albatta yozib qoldiring. Men ularga albatta javob beraman. Xo'p, endi ingliz tilini o'rganayotganingizda o'sha internetdan olayotgan materiallaringizdan qanday qilib maksimal darajada foyda olish haqida suhbatlashsak. Birinchisi repeat dedim. Repeat bu bilan nima demoqchiman? Aytmoqchimanki, repeat takrorlang. Repeat ma'nosini bilasiz. Takrorlamoq, qaytarmoq degani. Siz ko'ryapgan, xo'p, aytaylik bitta video darslik ko'ryapsiz. Ana shu video darslikda siz shunchaki ko'rmang, balki video darslikda o'rgatayotgan odam orqasidan qaytaring. Misol uchun bitta gapni o'qidi. I like football. Siz shunchaki buni ko'rib o'tib ketmasdan, balki I like football deb siz ham orqasidan qaytaring. Talaffuzini oshirishga harakat qiling, chiqarishga harakat qiling. Boshida albatta o'xshamaydi, lekin sekin-sekin rivojlantirib borishingiz mumkin. Bu albatta asta-asta bo'ladi. Siz birdaniga qayerdandir mo'jiza kelib, talaffuzingizni perfect, ya'ni mukammal darajada qilib olishingiz bu mumkin emas. Shuning uchun har doim ozgina kichik qadamlardan boshlanadi. Bu bitta tarafdan yordam bo'lsa, ikkinchisidan sizni eslab qolishingizga juda ham katta yordam bo'ladi. Ya'ni siz ko'ryapgan paytingizda faqatgina ko'z xotirangiz ishtirok etayotgan bo'lsa bu yerda, endi gapirgan paytingizda sizni tilingiz, og'zingizdagi mushaklaringiz ham bu yerdagi mana shu siz eslab qolishingizga ikkinchi, ya'ni ma'lumot kelyapgan ikkinchi ariqcha, shlang bo'lishi mumkin. Eslab qolishingizga yanada qo'shadi. Bu yerda nafaqat ko'z xotirasi, balki mana bu og'iz tildagi muskullarni xotirasi ham ishtirok etyapti. Mana shu bilan siz 2-3 barobarga oshirishingiz mumkin eslab qolishingizni. Xo'p, demak, repeat. Shuni eslab qoling, qaytaring. Orqasidan qaytarishingiz kerak pronunciation uchun va eslab qolishingizni oshirishingiz uchun. Xo'p, ikkinchi qoida yoki ikkinchi yo'l bu involve. Involve. Bu bilan nima demoqchiman? Involve yoki engage deyishingiz mumkin. Ishtirok eting, qo'shiling, ya'ni aktiv ravishda o'rganing. Ko'ryapsiz, misol uchun o'sha video darslik ko'ryapsizda, video darslikda sizdan misol uchun birorta savol berdi, inglizcha grammatik qoida savol berdi. Misol uchun men aytaylik, ko'pincha darslarimda, video darsligimda savol beraman. Sizga sizdan savol so'raldi. Mana shu paytda savolni ko'rdingizda savolni aytaman. Misol uchun I go to deb turib school. Mana bu joyda nimadir so'z tashlab ketdim. I go to school. Shu yerda nima qo'yish sizdan so'rayapman. Mana bu joyda qoldirilgan so'zni kommentariyada yozib qoldiring. Misol uchun shunaqa deb so'radim sizdan.
siz shu yerda javobini bilasiz va javobini shuna ko'rdingizda I go to the school. O'tib ketdingiz, videoni ko'rib, davomini ko'rib o'tib ketdingiz. Endi siz bu yerda yana passiv ravishda shunchaki mana bu xayolingizda o'ylab ketyapsiz. Bu narsa faqat bir taraflama beradi sizga. Endi bu yerda siz agar yozib qoldirsangiz, komment, misol uchun kommentariyada yozishni so'radimi? Kommentariyada yozib qoldirsangiz, bu yerda sizni mushaklaringizni xotirasi ham ishtirok etyapti. Va eslab qolishingizni yana 2 barobarga oshiryapsiz. O'ylab nima yozayotganingizni o'ylab yozyapsiz, ham so'zni yozilishini eslab qolyapsiz bu yerda. Kommentariyaga yozishingiz mumkin. Endi bu yerda kommentariyaga yozish haqida yozishni misol qilib ko'rsatayotganimning sababi ko'pchilik mustaqil o'rganuvchilar o'sha uyda o'tirib, daftar tutib yozishga vaqti bo'lmasligi mumkin. Mana shuni hisobga olib aytyapman. Kommentariya juda ham oddiy joy, komment yozadigan joy. Qisqacha shuni yozib ketasiz, tamom. Xohlasangiz daftarga yozishingiz mumkin. Ya'ni daftarga o'sha berilgan savolni. Nafaqat videoda, balki birorta blog o'qiyapsiz, o'sha blogda qanaqadir bitta grammatik qoidani tushuntirilgan, oxirida bir nechta savollar berilgan. O'sha savollarni ko'zingiz bilan faqat javobi bu deb ketmasdan, bu yoqqa balki kerak bo'lsa gapi bilan to'liq yozib qolsangiz, shunda demak, sizga foydasi juda ham ko'proq bo'ladi. Xo'p, demak, ikkinchisi bu involve. Shuni eslab qoling. Xo'p, uchinchisi notebook. Nima demoqchiman bilan? Kichik yon daftarcha tuting. Bu narsa juda ham muhim. Albatta, ko'pchiligingiz aytishingiz mumkin, men daftarga yozib o'tirishga vaqtim yo'q deb. Buni juda ham yaxshi tushunaman, lekin siz bu yerda bir narsani tushuningki, o'sha kommentariyaga yoki savol berilganda yozib qoldirish haqida aytdim. Xuddi o'sha yerdagi gap bu ham, ya'ni yozib qoldirganingizda eslab qolish ehtimolingiz juda ham katta bo'ladi. Shuning uchun bitta kichik daftar tutib, video ko'rayotgan paytingizda chiqqan foydali, o'zingizga qiziq va muhim deb bilgan so'z iboralar, grammatik qoida, strukturalar chiqsa, shularni qisqacha yozib keting. Misol uchun metroda, avtobusda yoki taksida, ko'chada ketayotgan paytingizda, kimdir kutayotganingizda, shu paytlarda o'sha kichik yon daftarchangizni ochasizda ko'rib, aytaylik, bir-bir takrorlab turishingiz mumkin. Mana shu narsa juda ham foydali bo'ladi. Men hali ham ingliz tilini mana hozir ham o'rganaman, hozir ham o'zim ustimda ishlayman. Kitoblar o'qisam, kinolar ko'rganimda o'zim bilmagan qandaydir zo'r so'zlar chiqib qoladi, iboralar chiqadi. Shunda albatta men yozib qo'yaman shu narsani. Va yon daftarchamni ko'pincha o'zimni yonimda olib yuraman. Metroda yurgan paytimda bir-bir qarab turaman. Bu narsa menga hali ham nima deydi, ingliz tilimni oshirishimda yordam berib keladi. Xo'p, menimcha mana shu hammasi yetarli deb o'ylayman. O'zi qisqacha degandim, ko'p ham bo'lib ketdi video. Agar o'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariyada albatta yozib qoldiring, men ularga javob beraman. Keyingi video darsliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling.